Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar, abituriyentlar va barcha kimyoga qiziqadiganlar. Demak, bugun men sizlar bilan 2024-yil may oyida kimyo fanidan milliy sertifikatga tushgan bir savol yuzasidan murojaat qilaman. Mana shu savol to'g'ri edimi, yo'qmi? Shunga, demak, fikrlaringiz biz uchun juda muhim. Muvozanatdan tushgan savol oxirgi o'ntalikda o'sha ikkita banddan iborat savol. Savolni mana ekranda ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, savol quyidagicha: NO gaz ko'rinishida va xlor gaz ko'rinishida reaksiyaga kirishib, NO xlor gaz ko'rinishidagi moddani hosil qilyapti. Savolning sharti shunaqa deyilgan. Demak, agar muvozanat holatida xlor bilan NO xlorning konsentratsiyalari o'zaro teng bo'lsa va muvozanat konstantasi 6 ga teng bo'lsa, endi A qismi ketyapti. A qismiga. Demak, dastlabki gazlar aralashmasining o'rtacha molar massasini toping. B qismi. Agar muvozanat holatida NO 1 mol bo'ladigan bo'lsa, unda muvozanat holatidagi oddiy moddaning massasini toping. Bu savol shaxsan meni o'zimga tushgan. Bu yerda xato qilishim mumkin emas. Shartida juda qisqa savol. Bunga vaqt sarflaganman. A qismini yechishga B qismi juda tez chiqqan. Shu aynan A bandi bilan qiziqyapman sizlarning fikrlaringizni. Kimdadir biz noto'g'ri tushungan joylari bormi yo sizlarda ham shu muammo bo'lyaptimi? Bu yechimga ega emas bo'lib qolyapti savol. Shunga, demak, fikrlaringiz muhim. Balki men xato eslab chiqqandirman. Xo'p, kommentariyada kimda qanaqa savol tushganini ham aynan shu masala bo'yicha yozishlaringiz mumkin. Kimdadir, masalan, muvozanat holatidagi gazlarning o'rtacha massasini toping. Kimdadir, masalan, NO nechidir mol bo'lsa, NO xlorni toping, yo xlorni toping degan savol har xil umuman savollar tushgan. Men aynan o'zimga tushgan savol bilan bo'lishyapman. Bu savol, eslatib o'taman, ruschada yechilgan. Ruscha variantidan men sizlarga tarjima qilib beryapman. Xo'p. B qismiga hozircha to'xtalmaymiz. Keling, A qismiga to'xtalamiz va endi mana tushunishim bo'yicha masalaning sharti keltirilgan bo'lsa, u A qismiga ham, B qismiga ham tegishli. A qismida berilgan ma'lumot B qismiga tegishli emas va B qismiga keltirilgan ma'lumot A qismiga tegishli emas. Bu xuddi shunday bo'lishi kerak. Xo'p, B qismini yechishga harakat qilamiz. Demak, dastlabki va muvozanat konsentratsiyalari. Dastlabki haqida bizda hech qanday ma'lumot yo'q, faqat muvozanat konsentratsiyalari haqida. Xlor bilan NO xlorning konsentratsiyalari o'zaro teng deyilgan. Demak, biz bilmaymiz qanchaligini. Keling, X qilib olamiz. Buni ham X qilib olamiz. A NO ning konsentratsiyasi haqida masalada umuman shu masalan shartida va A qismida hech qanday ma'lumot keltirilmagan. Faqatgina B qismidagina, faqatgina B qismida mana shu joy menga qiziq. Ba'zilarni o'sha Telegramdan chiqargan savollarni ko'rsam, masalan shartida 1 mol qilib olyapti. Agar muvozanatda 1 mol NO va teng moldagi xlor bilan NO xlor bo'lsa deb olyapti. Lekin menda unaqa emas. Menda 1 mol NOligi faqat B qismida keltirilgan edi. Xo'p, NOni konsentratsiyasini men o'zimdan ololmayman, bilamiz muvozanatda o'zidan solsa har xil javob kelib chiqishi mumkin. Xo'p, Y qilib olamiz bunda. Y qilib olsak, endi muvozanat konsentratsiyalaridan foydalanib, demak X kvadrat bo'lingan Y kvadrat kara X teng 6 deb oladigan bo'lsak, bu yerda X bilan X qisqarsa, X taqsim Y kvadrat teng 6 bo'lib qoladi. Bundan kelib chiqadiki x teng 6 y kvadrat. Xo'p, endi hosil bo'lgan NO xlordan biz xlorni va NOni topib olishimiz mumkin. Demak, NO ning dastlabki konsentratsiyasi y bu muvozanat oldidagi plus sarflangan x bo'lib qolyapti. Xlorniki demak 1,5 x bo'lib qolyapti. Mayli, men ketirib x ning o'rniga y ni qo'yishim mumkin. Demak, biz NO bilan keling xlorni konsentratsiyalarini ko'rib chiqamiz.
o'rtacha massani topish uchun mol nisbatlarini bilishimiz kerak. Demak, eno bizda y plus x bo'ladigan bo'lsa. Demak, x ning o'rniga agar 6 y kvadrat qo'yadigan bo'lsak, y plus 6 y kvadrat bo'ladi. Xlorniki endi 1,5 x x dan 1,5 marta katta, demak 9 y kvadrat bo'ladi. Xo'p, shunda agar men endi o'zimdan son olishga majburman, chunki hech qanday son yo'q. Bularning nisbatini bilmadim, matematiklar topa oladimi? Bizda bu nisbat o'zgaruvchan bo'lishi mumkin. Biz buni, demak, endi keling aytaylik, y ni 1 deb x ni topishimiz mumkin, yo x ni 1 deb y ni topishimiz mumkin. Agar men mayli mana bunga ham qaramasdan aytaylik, y ni 1 qilib olsam, ana unda NO bilan xlorning konsentratsiyalari. Mana agar y ni 1 qilib olsam, agar y ni 1 qilib olsam, x ni chiqadi. 1 ning kvadrati qara 6, 6 chiqadi. Xo'p, y 1 bo'lganda, qarang. Y 1 bo'lganda x 6 chiqadi. Xo'p, shunda y ni 1 qilib oldik. Bu yerda 6 7 bo'lyapti, 9 bo'lyapti. Y 2 bo'lganda x ni chiqadi. Demak, y 2 bo'lganda, mayli bu yerda x shartlanmas ekan, 24 chiqaptimi? 24 chiqapti. Demak, shunda y ni o'rniga 2 qo'ysam, 2 kere 2 4, 4 kere 6 24, 26 chiqapti bu. A bu 4 kere 9. Bu 36 chiqapti. Xo'p, endi men y ni 3 qilib olsam, 3 kere 2 3 kere 3 9, 9 kere 6 54, 54 ga 3 57 chiqyaptida. Y ni qarang endi. 9 kere 9 81 chiqyapti. Endi aytinglarchi, mana bu sonlarning nisbati bizda bir xilmi, yo'qmi? 7 ni 9 ga nisbati, 26 ni 36 ga nisbati, 57 ni 81 ga nisbati umuman bir xil emas. Demak, bundan kelib chiqadiki, biz hech qanaqasiga dastlabki moddalarning mol nisbatini topa olmaymiz. Agar NO'niki aynan masalaning shartida keltirilmagan bo'lsa. Buni mana bu tenglamadan ko'rishimiz mumkin. Mana o'zgaruvchan bo'lyapti. Bu yerda y mana yozib chiqdi mana. Y 3 bo'lganda, demak 54 bo'lyapti x. Mana ko'rib turganimizdek, qarang. Y 1 ga ortsa, x 18 ga ortyapti. Bu yerda endi 18 ga ortmayapti. Yoki bu yerda x y dan 6 marta katta bo'lsa, bu yerda 12 marta katta, mana farqini ham 6 marta katta, 12 marta katta, 18 marta katta va keyingisi 24 shunaqa bo'lib qonuniyat asosida ortib boradi. Bundan kelib chiqadigan xulosa, biz hech qanaqasiga, demak, o'rtacha molar massani topa olmaymiz. Nima adashayotgan bo'lishi mumkin? Savolni 5 marta o'qigandan keyin ham adashayotgan bo'lishi mumkin. Yoki yechimda qanaqadir adashayotgan bo'lishi mumkin. Shu uchun sizlarning fikrlaringizni so'rayapman. Demak, iltimos, mana oldingi videomizga, sertifikatga atalgan videomizga juda ko'p kishi kommentariy bildirdi. Rahmat aytaman Nodirbek Ismoilovga, Ma'ruf Tongatarovga. Bular o'z kommentariylarini qoldirishdi. Mana o'qituvchilarimiz, sizlarga ham shu savol. Shu masala men keltirilgan shart bo'yicha to'g'rimi, yo'qmi? Menda javob chiqmayapti. Bu noto'g'ri savol deb hisoblayman A qismini. A B qismi, B qismi juda oson edi. B qismida endi NO'niki berilgan, mana buni 1 qilib olsak, y ni o'rniga 1 qo'ysak, 1 ning kvadrati 1 bo'ladi. Shuning uchun x bilan x qisqarib, demak 6 chiqadi. X mana bu yerda ko'rganimizdek 6 chiqadi. 1 ning kvadrati 1. Lekin 2 ning kvadrati 2 emas-ku. Mana bu yerda kvadrat bo'lganligi uchun shunaqa son chiqibdi. Mana bu yerda kvadrat bo'lganligi uchun shunaqa son chiqibdi. Agar bu NO plus xlor NO xlor 2 bo'lganda edi, bunda yechimga ega bo'lardi. Buni ham yana tekshirib ko'rish kerak. Mana shu yerda kvadrat NO ning kvadrati bo'lganligi uchun bu yerda
yechimga ega bo'lmay qolyapti. Agar men buni kvadrat emas deb olsam, unda har doim 6 marta ko'p chiqadi. Kvadrat bo'lganligi uchun men bildim, mana 2 marta ortib ketyapti. Fikrlaringizni kutamiz. Barchaga rahmat.